Barchaga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan Payer ilovasini va WebMoney'ni qana qilib identifikatsiyadan o'tkazishni o'rganamiz va nastroykalarini ham birikta nastroykalarini. Xo'p, o'zimda Payer bor edi. Men uni udallit qildim. Mana kirib, sazdat qilib nastroykalarini bir boshdan ko'rsatish uchun. Xo'p, Payer'ni ustanovka qilgandan keyin Play Market'dan xuddi shu tariqa ochiladi sizlarda ham mana. Xo'p. VT sazdat. Sizlar oldin kirmagan bo'lsangizlar, sazdatni bosib kiramiz. Chunki sizlar akkaunt sazdat qilmagansizlar-da hali mana. Sazdatni bosamiz. Согласен. Mana masalan. Согласенni bosgandan keyin xuddi shu tariqa ochiladi sizlarda ham mana. Payer hisob raqamingizlar, birinchisi, keyingisi parol, keyingisi sekretni kod. Bu joyini iloji bo'lsa screenshot qilib olinglar. Menga WebMoney kerak emas, hozir sizlarga faqat ochib ko'rsataman. Parolni masalan eslab qoldinglar, xuddi shu keyin sekret kodni eslab qolishingiz kerak. Yoki bo'lmasam pastdan mana parolni izmenit qilib olishingiz mumkin. O'ziga qulay parolni qo'yish mumkin hamma. Masalan, men qo'yishim mumkin nima deb. Xo'p, masalan, Atenov masalan 1 2 3 4 5. Mana xuddi shuni takrorlayman. Atenov 1 2 3 4 5 mana masalan. Sekretni kod turadi. Endi keyingisi galochkani bosamiz burchakda. Patverdi bossak mana bo'ldi. Sazdat pin kod deyapti. Hamma o'ziga pin kod sazdat qiladi-da. Masalan 1 2 3 4 masalan-a sazdat. Xuddi shuni takrorlash kerak-da. 1 2 3 4. Patverdi kod. Propstit shak bora qolay. Mana propstit qildik. Xuddi shu tariqa ochiladi. Mana burchakda ko'rayotgan bo'lsanglar, boyagi boshida ko'rsatgan payer hisob raqamingizdan turadi. Ko'rdinglar-a? Bu hozir bizda ochildi, endi ochildi. Endi buni nastroykalari bor do'stlar. Nastroykalarni identifikatsiyadan qanaqa o'tkazamiz, shularni ko'rib chiqamiz. Mana birinchidan profilga kiramiz, ko'ryapsizlar-a? Profil. Pin kod, bezopasnost va identifikatsiya degan joyi ham bor. Profilga kiramiz, mana redaktor aytdi. Bu yerga mana bu joyga sizlar o'zingizlarni akkauntingizlarni, ya'ni Google akkauntingizlarni kirgizasizlar. Masalan, menda mana chiqib turibdi, Atenjandarbek. Shu tariqa mana Google akkauntingizlarni kirgizasizlar, produljitni bosasizlar. Keyingisi tagida mana bu joyga masalan hamma o'zining telefon raqamini kirgizib, продолжить qilib, сохранить qilib qo'yadi, tushunarli? Uni сохранить qilganingizdan keyin ortga qaytamiz, identifikatsiya degan joyi bor. Shunga kiramiz. Endi bu yerda личный бизнес degani bor. Sizlarga личность, ya'ni o'zingizlar uchun bo'lgan uchun личныйni bosamiz va birinchi qatorga imya, hamma o'zini pasport tagidagi qilib ismini yozadi, pasport tagidagi qilib familiyasi va tug'ilgan kuni, oyi, yili. Tushunarli, O'zbekiston turaveradi. Keyin bu yerga adresingizni yozasizlar va endi tushuntirmoqchi bo'lgan joyim, muhim joyi mana добавить файл deyapti. Ya'ni birinchisida pasportingizni birinchi beti borku, ikkita varog'i. Shu joyini tekis chotki qilib, качествосын нормальный qilib mana bu joyga kirib qo'yasizlar mana. Ikkinchisini bosamiz bu yerda. Ya'ni prikrepit fotografiya degan joydan. Tushunarli? Shu joyga kirib, pasportingizning rasmini galereyadan olib qo'yasizlar. Endi mana давайт файл yana ikkinchisi bor. U joyiga ham xuddi shu. Birinchisiga joylagan rasmlarni joylaysizlar. Mana uchinchisidagi давайт файл degan joyga kirib, bu yerga endi sizlar pasportingizda keyingi betida yashash manzilingizlar bor-ku, pechat qilib qo'yilgan. Xuddi shuni shu tarafini rasmga olib, pasportni ikkita tarafi ham tushsin, tushunarli? Rasmga olib, mana shu joyga joylaysizlar va отправить на проверку deganini bosasizlar. Keyin проверка qilinadi, agar o'tsa sizlarga o'zi keladi SMS. Proverka uspeshno o'tdi deb. Tushunarli? Xo'p. Shundan keyin mana identifikatsiya bo'ladi. Endi sizlarda pul yetishiladi, ya'ni payerga pul tajaysizlar yoki Uzcardga yetasizlar, unda muammo bo'lmaydi. Identifikatsiya qilgandan keyin, tushunarli? Payerni xuddi shu tariqa identifikatsiya qilamiz. Endi WebMoney'ga o'tamiz. Sizlar WebMoney'ga kirib, identifikatsiya yoqishni ko'ramiz mana. WebMoney'ga kirdik. Hammada shu tariqa ochiladi mana. Xo'p, bu yerda mana formalniy attestat ili выше degan joyi bor. O'zi bezlayib chiqib turdi. Shu joyga kirib, mana pasport danilarimizni to'ldiramiz do'stlar. Ko'ryapsizlar-a? Bu joyda bizda mana ko'rgan bo'lsanglar Rossiya bo'lib turibdi. Shuni birinchi bo'lib O'zbekiston qo'yamiz. Mana O'zbekistonni ham topdik va nihoyat O'zbekistonni belgilaymiz. O'zbekistonni belgilagandan keyin mana chiqadi o'zi O'zbekiston. Endi pasport danilarimizni kirgizamiz bir chekkada mana familiya degan joyga pasport tagidagi familiya, imya, otchество hammasi to'liq kirgiziladi mana число, месяц, год. Seriya i номер pasporta deyapti. Seriya raqami pasportdagi seriya raqam. Ya'ni kim tomonidan pasport berilgan. Bu narsa ham pasportingizda bor. Kim tomonidan berilgani shularni kirgizamiz. Xo'p, mana
danilarimiz kirgizib oldik. Mana hammasini pasport seriya va hokazo hammasini. Oxirida data vodach pasport, ya'ni bu ham pasportingizda bor. Pasport berilgan sana deyapti. Shuni ham kirgizasizlar va okay deb bosing. Mana uspeshna problem deyapti. Dani bosib qo'yamiz. Mana tepada rasmim keldi. Mana pasport xullas shu bo'lib o'tdi. Xo'p, xullas mana pasportimizda undan keyingi qadamda pasportimizni rasmga olib jo'natishimiz so'raydi. Pasportni rasmga olib jo'natgandan keyin mana birinchisida Urshamiy Vladelet shu deb SMS keldi. Mana birinchisida keyin yana shu xullas shu tariqa sizlarga ham kelish kerakda mana. Tushunarli. Mana o'z birinchi sabshiniyasida o'zi aytayapti. Xullas fotokopiya, ya'ni pasportingizni rasmini jo'natishingizni so'raymiz deyapti. Keyingisi mana. Xo'p, aytayapti 5-10 kun ish kunimizda ko'rib beramiz deyapti. 5-10 rabochih dni deyapti. Tushunarli. Shunda ko'rib beramiz yoki undan ham tezroq ko'rish mumkin deyapti. Shu joyga e'tibor beramiz. Mana link tashlab ketgan, ssilkasini shu joyga kirsanglar video qilishingiz kerak deyapti-da endi mana. Ko'rsatdi. Xo'p, shu joyiga mana kirganimizda o'zi qanday rasmga tushish kerak, qanaqa video olinadi, hammasini ko'rsatib turaman. Zapisat videoni bosib qilsanglar bo'ladi. Xullas, umuman olganda mana shunday video olish kerak. Shunaqa turib, mana pasport bilan gapirib videomiz shundan iborat edi. Agar videomiz sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like tugmasini bosish esingizdan chiqmasin. Obunachilarimizga, kuzatuvchilarimizga kattakon rahmat. Va kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Hammaga rahmat.